Bugun ne niyatlar bilan moyka qilib, ertalabdan qop-qora asfaltga qop-qora baloncha bilan yurayman deb niyat qilib moyka qiluvdim. Mana ahvol. Va turish qara turishi deydiki, mana shunday bo'ldi. Chingiz aytganlar. Mana. Turish qara turishi. Mashinang baland bo'lsa ham qiyin ekan. Managa. Nechta daraxt qotili bo'lib keldi bu. Buni qaranglar. Buni qaranglar. Ko'chang loy bo'lsa ham bo'lmaygan. Managa.